12 minglik qo'shini bilan 100 ming kishilik bahaybat armiyani mag'lub etgan tariximizdagi buyuk sarkarda haqida eshitganmisiz? Do'stlar, u Temuriy shahzoda Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lib, u haqiqatdan 1526-yilda Panipat jangida Dehli sultonligi hukmdori Ibrohim Lodining 100 ming kishilik armiyasini o'zining 12 minglik qo'shini bilan tormor qiladi. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483-yil 14-fevralda Andijonda tug'ilgan. U buyuk Amir Temurning 5-chi avlodi bo'lib, Farg'ona hukmdori Umar Shayxning farzandidir. Boburning yoshligi Andijonda o'tgan. Bobur barcha Temuriy shahzodalar kabi maxsus tarbiyachilar, yirik fozilu ulamolar ustozligida harbiy ta'lim, fiqh ilmi, arab va fors tillarini o'rganadi. Ilm fanga, she'riyatga qiziqa boshlaydi. Dov yurakligi va jasurligi uchun u yoshligidan Bobur, ya'ni sher laqabini oladi. Bobur 12 yoshida otasining bevaqt o'limi tufayli taxtga chiqdi. Boburning dastlabki siyosiy maqsadi Amir Temur davlatining poytaxti, strategik va geografik jihatdan muhim bo'lgan Samarqandni egallash va Mavarounnahrda markazlashgan kuchli davlatni saqlash, mustahkamlash hamda Amir Temur saltanatini qayta tiklashdan iborat edi. Garchi Bobur Samarqand 3 marta egallagan bo'lsa-da, u davrdagi siyosiy va iqtisodiy barokandalik, qolaversa, o'sha vaqtlardagi uning asosiy raqibi Mavarounnahrda o'z mamlakatiga asos solmoqchi bo'lgan Shayboniy xonga bir necha bor mag'lub bo'lib, 1503-1504-yillarda Afg'onistonni egalladi. Keyinchalik 1519-1526-yillarda Hindistonga 5 marta yurish qiladi va u yerdagi qirolliklarni yengib, 300 yildan ortiq davom etgan Boburiylar saltanatiga asos soladi. Bobur buyuk sarkarda bo'lishiga qaramay, ilm, fan va shoirlik bilan ham shug'ullandi. Ayniqsa uning Boburnoma asari tarixiy, geografik va ensiklopedik asar bo'lib, dunyoning naqd 31 ta tiliga tarjima qilingan ekan. Bobur Mirzo 1530-yilda Hindistonning Agra shahrida vafot etgan. Uning qabri esa keyinchalik o'z vasiyatiga ko'ra Qobulga ko'chirilgan.